Assalomu alaykum. Bugun kino taqdimda. O'zbek telefilmining repetitsiya filmi yana xalqaro kinofestivallarda ishtirok etmoqda. Husnora Rasmatova. Завтра в сценарии полнометражного художественного фильма «Когда молчат стадионы» Рустам Бабазаде. O'zbek telefilmining yana bir badiiy filmi Puan Kare Slavyan ertagi 12-chi xalqaro kinofestivalda Gran-priga sazovor bo'ldi. Film rejissyori Muzaffarxon Erkinov ham faxrli unvon bilan taqdirlandi. Qani kuyov, yuring. Yuring boshlang. Bizanda boshlab boring o'sha tullakni xonadoniga. Betini yulamiz. Butun shaharga sharmanday sharmasoq qilamiz. Rejissyor Mohigul Hamroyevaning yangi milliy seriali Tez yordam taqdimotga tayyor. Keyingi vaqtda o'zbek telefilm mahsulotlari, milliy seriallar, badiiy filmlar xalqaro kino anjumanlarida muvaffaqiyatli ishtirok etib, xorijlik kino mutaxassislar, kino muxlislar e'tiroflariga sazovor bo'lib kelmoqda. O'zbek telefilmining mazkur repetitsiya hamda Puan Kare badiiy filmlari bir nechta xalqaro kino festivallarga tavsiya etilmoqda. Chunki ularda ijodiy izlanish, mualliflik qarashlari bor. Repetitsiya filmi yanglishmasak, birinchi bo'lib Hindistonda o'tkazilgan festivalda muvaffaqiyatli ishtirok etgandi. Siz buni mo'jiza deb hisoblaysizmi? Nogiron ota-onadan sog'lom bola tug'ilishiga ishonmasangiz, unda gunohkor odamzoddan oliy odam tug'ilishiga qanday ishonasiz? Yana bunga meni ham ishontirmoqchi bo'lyapsiz. Biz bir qancha festivallarga yuborgan edik va birinchi xushxabar shu Hindiston xalqaro kinofestivalidan taklif bo'ldi. Endi u yerda har xil janrlardagi, har xil yo'nalishdagi filmlar bor, hatto hujjatli filmlar bor. Qisqa metrajli filmlar bor. Ichida maishi ham, art house yo'nalishidagi ham, har xil bir yo'nalishdagi filmlar qamrab olingan katta festival edi. Lekin o'sha festivalda ham ko'rdimki, ko'proq art house yo'nalishidagi avtorskiy filmlarga ko'proq urg'u berilgan. Va kinoni masalan mamlakati, millati, dini bo'lmaganidek biz ham borganimizda u yerdagi har xil millatni filmlarini biz ham tushundik va ular ham bizni filmni tushundi. Ya'ni ichida umumiy insoniy g'oya, fikrlar bo'lgani uchun, avvalo shaxs ochilgani uchun festivalda yaxshi qabul qilishdi. Dunyo qulashga qarab ketyapti. Uni saqlab qolish kerak. Buning uchun esa oliy inson tug'ilishi kerak. Bechora. Italiyadagi festivalni esa Spontum deb nomlanar ekan. Festival aynan bu endi art house filmlarnigina qabul qilar ekan. To'g'risi bu festivalga men o'zim yubormagan edim filmni. O'zbek telefilmda festivallarga filmlarni yuborish bilan shug'ullanuvchi maxsus odamlar bor. Ular yuborgan ekan. Men faqat Italiyadan bizga xat kelganida, shu diplomlarni bizga yuborish haqida xabar kelganida xabar topdim va xursand bo'ldim. Chunki bir emas ikkita nominatsiyada g'olib deb topishibdi. Eng yaxshi ssenariy va eng yaxshi aktrisa Ilmira Rahimjonovani. Italiyada bo'lib o'tgan mualliflik festivalida hakamlar hay'ati repetitsiya filmini bir emas ikki nominatsiyada yuksak baholayotganlarida filmning qay jihatlarini inobatga olgan holda munosib ko'rdilar. Bu haqda rejissyorning fikrini bilishga qiziqdik. Ssenariyni yaxshi deb topilgani, menimcha u yerdagi umuminsoniy g'oya ular jalb qilgan deb o'ylayman. Ya'niki, nafaqat o'zbek millati, menimcha hozir
Butun dunyoda dunyo qulayapti-yu, lekin dunyoni bir insoniyatni asrab qoladigan bir insoniyat o'zi yetolmagan bir oliy inson tug'ilishiga hammani, har bir millatni ichida har birimizni, siznimi, menimi ichimizda umidimiz, orzuyimiz bor-da. Biz bunga xoh tayyormizmi, tayyor emasmizmi? Mana shu orzu bor u yerda. Menimcha o'sha g'oya ularni qiziqtirgan deb o'yladim. Siz nahotki oliy insonni tug'ilishiga ishonmaysiz. Elmira Rahimjonovani eng yaxshi aktrisa deb topishganiga juda ham xursand bo'ldim, chunki loyiq edi. Juda ham talantli, iste'dodli aktrisa. Tafakkur bilan o'ynay oladigan aktrisa va bu filmda butun bir jonini berib ishladi. Filmga men taklif qilganimda bu opani ssenariyni o'qib chiqqandan keyin biz opa bilan uchrashib turar edik. Biz ssenariy haqida, ssenariy atrofidagi juda ko'p bir masalalar haqida gaplashardik-da. Opa mana shu ssenariyga singib ketgan edi. Va o'zini mahorati bilan qo'shilib, ssenariydagi personajni va uni atrofidagi atmosferasiga uchib qolgan edi-da opa. Va juda ham yaxshi o'ynadi deb hisoblayman shu opani. Nimaga endi dunyo miqyosidagi aktrisalardan qolishmaydigan darajada talant iste'dodi bor va shunday darajada o'ynadi deb hisoblayman. Agar film mobaynida biron joylarda noto'g'ri ketgan bo'lsa, falsh ketgan joylari bo'lsa, u rejissyorni, ya'ni men aybim bo'lgan. Men o'tkazib yuborganman. Shu joylarni men ko'rmaganman va opani men to'g'ri yo'naltira olmagan bo'laman. Lekin opa o'zini qo'lidan imkoniyatidan kelganicha juda ham yaxshi ijro etgan. Yaqinda bo'lib o'tgan 20-qozon xalqaro oltin minbar kinofestivalida ham mazkur repetitsiya badiiy filmi muvaffaqiyatli ishtirok etdi. Shuningdek, Bolgariya televideniya, kino va internet kommunikatsiya akademiyasining Slavyan ertagi 12-chi xalqaro kinofestivalida repetitsiya filmi kinofestival laureati diplomini qo'lga kiritdi. Bolgariya televideniya va kino internet kommunikatsiya akademiyasining Slavyan ertagi 12-chi xalqaro kinofestivalida o'zbek telefilm mahsulotlaridan biri bo'lmuş Ona surati milliy serialining 2-chi mavsumi hakamlar hay'atining maxsus mukofotiga sazovor bo'ldi. Kino telefestivalining bosh mukofoti rejissor Muzaffarxon Erkinov tomonidan suratga olingan Puankare badiiy filmiga loyiq ko'rildi. Film ijodkorlari Gran-Pri sohibiga aylanishdi. Badiiy film uchun eng yaxshi rejissyorlik ishi, shuningdek, film bosh operatori Ravshan Mirzakamolov badiiy film uchun eng yaxshi operatorlik ishi hamda mazkur filmning ssenariy muallifi Abduqayyum Yo'ldoshev badiiy film uchun eng yaxshi ssenariy mukofotlariga ham musharraf bo'lishdi. Puankare filmining rejissori Muzaffarxon Erkinovga faxriy akademik unvonlari berildi. Shuningdek, rejissor alohida nishonli diplom bilan ham taqdirlandi. Puankare mana shunday e'tiroflarni ijodkorlarga taqdim etdi. Uning yaratilishi ham o'ziga yarasha zavqli va zahmatli bo'lgandi. Bu ssenariyni bir necha yil oldin, adashmasam bir 6-7 yil oldin adabiyotshunos olim Shuhrat Rizayev tavsiya etganlar, shu ssenariyni bir o'qib ko'rgin, senga mos. Keyin Abduqayyum aka bilan gaplashdim, sen bilan ishlagan ekanlar, juda yuqori fikrdalar. Hech kimga bermay o'tiribdi hali asarni. Bir gaplashib ko'rdilar va Abduqayyum akani men topib borib gaplashganimda Abduqayyum aka xursand bo'lib taklifimni qabul qildilar, birga boshlaydigan bo'ldi ishi. Men olib o'qib ko'rdim birinchi navbatda va juda menga yoqdi. G'oyasi avvalambor u butun ijod ahliga, butun dunyodagi hozirgi insonlarga tegishli. Chunki o'sha maishiy hayot ularni o'sha buyuk ishlardan, buyuk kashfiyotlardan to'xtatib turdi. Qani kuyov, yuring. Yuring, boshlang. Bizanda boshlab boring o'sha tullakni xonadoniga. Betini yulamiz. Butun shaharga sharmanda ishonmasa qilamiz. Ha, bermay ko'rsin-chi. Beradi. Bermay ko'rsin-chi.
Men uyini bilmayman. Ko'chada ko'rishganmiz. Ana bo'lmasa. Sen erkakmisan o'zi? Yo hajji qiz. Bu Ankara ssenariysidagi asl g'oyani rejissyor o'zgacha bir badiiy talqinda filmda aks ettirishga harakat qilganini kadrlardan sezib turibmiz. Asarda o'sha maishiy o'sha tashvishlardan tashqari maishiy tashvishlarni sababchilari ham ko'rsatilgan. Ya'ni tanlovni ko'pincha o'zimiz qilamiz. To'g'ri tanlash kerak. Ya'ni o'sha hayotimizda turmush o'rtoqlarimizni, kelajakda o'sha hayotimizni quradigan insonlarni to'g'ri tanlashimiz kerak. Ular bizni qabul qilasin. Ya'ni bizani o'sha nima desa, ilm bilan shug'ullanasizsa, ilmimizni qadrlasin, yoki bo'lmasa ichimizni qadrlasin. Biz bilan birga o'sha hamohang tarzda bir yashasin. Shu narsada agar xato bo'ladigan bo'lsa, umr oxirigacha mana xatoligini bu film orqali ko'rsatganmiz. Men Oydek qizimni birovni irgasida sarg'ayib yashasin deb erga bermagandim. Yuborganlaringizni Toshkentda saroyda hovlisi bor degan lafziga ishongandim. Agar qizimni ikkita odam kelsa, uchinchisi ko'chada kutib turadigan mana bu tovuq katagiga tiqib qo'yishingizni bilganimdami? Bilasiz, badiiy kinoda ssenariy muhokamasidan so'ng eng qiyin jarayon bu qahramonlarga mos aktyorlarni tanlash bosqichi. Puankari qahramonlari uchun kasting qanday kechdi? Juda bir murakkab bir tanlov bo'ldi. Ya'ni filmga aktyorlarni, bosh qahramonlarga aktyorlarni tanlash, radiochilar uyi deymiz va u yerda bir juda katta pavilyonda bir tanlov uyushtirdik. U yerga o'sha o'zimiz, masalan, teatrlardan aktyorlarni va bilgan aktyorlarimizni chaqirdik juda ko'pini va ularni har bitta rolga 5tadan 10tadan chaqirib ularning ichida tanlov o'tkazdik va shu bosh rolga oldin lekin to'g'risini aytaman Samiddin spektaklda o'ynagan Puankarini bir necha yil oldin bu 2012-yilda o'ynagan shuning uchun ham to'g'risini aytaman olmoqchi emas edim chunki boshqacha harakat qilasiz-da endi spektakldan boshqacha bo'lsin-da. Chunki biz asarni ham o'zgartirganmiz. Kinossenariyda ancha joyi o'zgargan, spektakldan farq qilgan joylari bor. Shuning uchun ham aktyor ham harakat qilinib o'zgartirishgan. Lekin probada u yigit o'zini tirishqonligi bilan, o'zini shu aktyorlik mahorati bilan shu narsani isbotladiki, haqiqatan shu rol Samiddinga tegishliligini. Men doim takrorlayman, shu rol o'sha kiyimdek odamga qolibdek bir tushishini kerak shu obraz deb. Xuddi shunaqa bo'ldi. Samiddin juda ham ajoyib aktyor o'zi yaxshi bilaman. Aktyorlik mahoratini hurmat qilaman va bu yerda ham o'zini namoyish etdi. Yangi bir amplada, yangi bir boshqacha rolda ko'rasizlar Samiddinni. Mashina, katish, tilidan bol tomadi. Men qiz bola bo'lganimda og'ayni chalish. O'ylab o'tirmasdan shu yigitni tanlardim. Munisani yo'lini boylama do'stim. Qo'y. Samiddin misol uchun o'sha paytda aspiranturada o'qisa 30-35 yoshli yigit bo'lsa, yoshi kattasi endi 55 atrofidagi kishi Samiddinni grim qilganimiz bilan u o'xshamasdi u narsaga. Shuning uchun ham boshqa aktyorlarni, yoshi katta aktyorlarni qidirdik va Abrahidiyatov ajoyib aktyor, iste'dodli aktyor, G'aybulla Jumayev shu rolga taklif etdi. G'aybulla aka shu paytgacha filmda suratga tushmagan ekanlar. Shu yoshgacha har doim yo'qdirganlar. Bu yerda ham menga aytishdiki, ko'ndira olmaysiz, qiyin bo'ladi ko'ndirish akani o'ynashini, o'sha probaga kelishini ham. Keyin men Samiddinga aytvordimki, aytingki, bu rolni, bu ssenariyni rahmatli O'zbekiston san'at arbobi Bahodir Yo'ldoshev eng yaxshi ko'rgan asarlari edi. Puankarini Bahodir aka spektaklini ham qo'ymoqchi bo'lganlarda biz suhbatlashganmiz borib va bir necha yil oldin, o'sha 2015-yilda Bahodir aka hali hayot paytlarida men bilan Abduqayyum Yo'ldoshev birga borishib, Didor studiyasida Bahodir aka bilan gaplashib, shu aynan Bahodirni keksalik paytini Bahodir aka o'ynashlari kerak edi. Aynan Bahodir degan ism ham o'sha asarga o'sha Bahodir Yo'ldoshevni o'ylab yozilgan narsa edi. Chunki u yerda aytamanki, faqat matematika emas, balki ijod ahliga ham tegishli bo'lgan narsalar bo'lganligi uchun. G'aybulla akaga shu narsani aytganimizdan keyin
aybillarga keldilar jon deb o'sha juda ajoyib inson ekanlar, hokisor bir yaxshi bir inson ekanlar. Ular bilan men tanishganimdan xursandman. Haqiqatan ham ijodkor, aktyor, butun umrini san'atga bag'ishlagan inson. Haqiqatan san'atkor. Bahodir ekan eng yaxshi ko'rgan aktyorlarning bittasi bo'lgan ekanlar, Bahodir Yo'ldoshev va ular o'ynadilar. Haqiqatan hammamiz har bitta o'yinlarida ichimizdan nima deydi bir boshqacha bir ko'rdikki, chunki haqiqatan aka jonlarni berar ekan. Har bitta rolga tayyorlanish, uni ijro etish da juda ham chuqur ishlarga olmoqdalarda aka, Aybilla aka. Biz o'ylanib qoldik bir qiz sog'liqlarga ta'sir qilmasin, yuraklarga ta'sir. Haqiqatan shunaqa bo'ldi, ta'sir qildi. Ko'pincha mazalari qochib qoldi. Ancha dam oltirib yoki bo'lsa boshqa kuni suratga oladigan bo'lib, ularning sahnalarini misol uchun bir necha kunda surishga ham to'g'ri kelgan kunlarimiz bo'ldi. Rahmat G'aybulla akaga ajoyib rol uchun. Yana bir qaytaringchi. Ln minus m kvadrat taqsim y g minus f kvadratga teng. Shuni doskaga chiqib ko'rsatib bera olasizmi? Xo'p bo'ladi. Chiqing. Filmimiz asosiy 90% retro janrida suratga olingan, ya'ni o'sha 80-ninchi yillardagi voqealar ko'p ketadi va hozirgi zamonimiz 2002-yil, umuman olganda 2002-yil ham retro bo'lib qopti, chunki o'zimiz bu film jarayonida shuni his qildik, chunki ko'pgina oddiy mana Nexia deymiz mashinam, shu Nexia'ni topish ham o'sha davondagi ko'p bir necha mashinalarni topish qiyin bo'ldi, Tico'ni, Nexia'ni, chunki bor mashinalar hozir, lekin baribir ham o'sha o'zgarish ancha kiritilgan ekan. Ozgina-ozgina o'zgarish bo'lsa ham bilinib qoladi, uni yillari farq qilar ekan bir-biridan juda katta. 20 yil orada o'tibdi, undan tashqari endi 80-yil umuman juda qiyin bo'ldi, chunki u yilda ham oddiy mana Moskvichi ikki xil nima deydi chiqqan ekan, ya'ni ikki xil ko'rinishda chiqqan ekan oddiy Moskvichimiz. Bittasi shu oldida temiri bo'lgan ekan, ikkinchisi plastmas qora bo'lgan ekan. Va shularni hammasini harakat qildik topishga, o'sha davr zamonni kiyimlari. Bir oy bir kun bo'ldi. Nimaga? Biznesingizga. Bir pastaya. Mayli, Odilni o'zi kelib qolar. Pul uyga hech qachon o'z oyog'i bilan kelmaydi. Uni borib olib kelish kerak. Juda ham ajoyib rolni ijro etdilar. Bahodir qaynanasi rolini ijro etdilar. O'zbekiston xalq artisti Dilorom Karimova. Ularni obrazida ham, o'sha kiyimlarida ham aynan o'sha zominni shaklini berishga harakat qildik. Zominni o'sha hayvoniy muammolarimizni bir obrazini berishga harakat qildik. Juda bo'rttirib olmadik uni ham. Kerakli jarayonda berdik. Oddiy so'z sirg'adan tortib bo'yinlarga ilinilgan o'sha marjon, o'sha hamma narsasiga o'tta liboschi rassomimiz ya'ni Nigora Polatova bilan birga hamkorlikda har bitta narsaga e'tibor berishga harakat qildik. Tug'ilajak farzandingni aybi nima, a? Otalik, otalik mas'uliyati bormi o'zi senda? Bilasizmi, chet elga u faqat urf-odatlardan chiqilish emas, o'zligimiz bo'lishi kerak-da, avvalambor. Ular ham qiziqadigan narsa o'sha o'zligingiz. O'sha misol uchun xalqaro festivallarda shu paytgacha borib kelganimiz, o'sha yerda g'olib bo'lganimizga sabab ham ular ko'pincha yetar bilasizmi, ko'pincha eng asosiy bizani yutug'imiz bo'lgan narsa o'sha TFIda ham yoki bo'lmasa Bolgariyada etilgan narsa sizlarda oilani ko'rdik deydi, yaxshilikni ko'rdik deydi. Bilasizmi, ko'pincha san'atmi, biznesmi, biznes san'atmi, kinomi, biznesmi degan savollar ko'p uchraydi-da. Va shu yerda bizni ustun tarafimiz aynan san'at yo'lida, yaxshilik yo'lida shu insonlarni ichida oliy maqsadi bo'lish yo'lida o'sha filmni harakat qilamiz. Tarbiyaga e'tibor beramiz filmda. Va o'sha narsa o'sha xalqaro e'tirofda ham shu narsa ular ko'rib hayron bo'lishdi. Ular chunki biz endi borgan joylar ko'pincha endi Sharqiy Yevropa hududlari bo'lgan, ular sog'ingan o'sha haqiqiy oilani.
oilani ular bilasiz hozirgi kunda juda ham bir xunuk tarzda bir bo'linib ketmoqda Yevropada va u yerda bu haqiqiy oilani o'sha eski o'sha otasi bor, onasi bor oilani ko'rish va bolalarga tarbiyani berishga harakat qilish, kelajak avlodni o'ylash qadriyatlarini ular ko'rgandan keyin bu narsaga ovoz berishga harakat qilishadi. Bizning aravaga xush kelibsiz, shoyon kelibsiz. Qanoyim qiz. O'zbek telefilm mahsulotlari xalqaro miqyosda yanada yuksak sovrinlarga, e'tiroflarga loyiq ko'rilishiga tilakdoshmiz. Ijodkorlarimizdan faqat va faqat eng yaxshi kino asarlarini, telemahsulotlarni kutib qolamiz. Rejissor Mohigul Hamroyevaning Tez yordam nomli yangi milliy seriali. Hayotiy voqealarning badiiy talqini e'tiborni tortadigan ko'rinadi. Rejissor Mohigul Hamroyeva suratga olgan seriallarga e'tibor qaratsak, barchasida turli xil mavzular yoritilganini ko'ramiz. Dugonajonlar, daraxtlar qo'shig'i, qo'riqxona, endi esa taqdim etilish arafasida turgan Tez yordam. Bemorlar dardiga birinchi yordam ko'rsatishga oshiqadigan shifokorlar hayoti badiiy bo'yoqlarda ekranda namoyon bo'ladi. Syomka jarayonlarida haqiqiy tez yordam chaqiruvlariga borib keldim men o'zim. Partnyorlarim ham Nargiza, Komilalar borib kelishdi. Haqiqiy kasallarni ko'rgani borib keldik. Tez yordam ishchilarining formasida bo'lamiz, ish kiyimida bo'lamiz. Oldilarida biz chimadonni ko'tarib olamiz. Yonimizda haqiqiy vrach, biz felcherga o'xshab boramiz. Shu hech ko'zim oldan ketmaydi, shu bir qizni ko'rgani bordik chaqiruvga. Qiz bir adashmasam 30 yoshlardagi yosh ayol. Ikkita bolasi boshqa xonada o'ynab yuribdi. U qizni mazasi shunaqa qochib qolgan. Ko'rsangiz, dard yengib qo'yganda yana u qiz shunaqa ozib ketgan. Gapirishi biz endi teatrda yoki kinoda mashaqa kasallarni o'ynashga to'g'ri keladi. Lekin bundoq qaradimda ha dedim, kasal odam va haqiqiy dard chekishi mana mashunaqa bo'lar ekan. Deb ko'rdim-da, rahmam kelib ketdi. O'sha haligacha ko'zim oldida turibdi. Gapirayotgan joyida siz uni qanchalar qiynalayotganini sezar ekansiz-da. Biz o'sha jarayonlarda bo'ldik. Har bitta epizod olishimizda o'sha ertalabda qaysi rayonga borib syomka bo'lsa, ana shu rayonda tez yordamiga qo'ng'iroq qilinadi. U yerdan bir tez yordam mashinasi keladi, yo bir yo syomkaga kerak bo'lsa, yo ikkita tez yordam mashinasi keladi. Ichida albatta bitta vrach, felcher bo'ladi. O'shlar bizani ustimizda turib, bizga maslahat berib turishadi. Chunki yolg'on ketib qolmasin, deydi-da, mana mana shunaqa paytda siz nima deb savol berardingiz, deydi. Kerak bo'lsa qarab turinglar deb, qani shu odamni o'lchang, deydi. Masalan, tekshiring, deydi. Bir odamni masalan, qon bosimi oshib ketgan bo'lsa yoki bir boshqa dardi bo'lsa, haligilar oddiy savollar bilan ham psixolog bo'lib ketishar ekan tez yordam xodimlari. Savol berib uni gapirishiga, nafas olishiga qarab tez yordam deganda albatta mana shu aktyorlar, mana shu kino qahramonlari ish jarayonlarida ular tez yordam ko'rsatayotgani ko'rsatiladi-da. Lekin boshqa kartinalardan buni farqi, bularni o'ziga yordam kerak bo'ladi hammasini. Chunki o'sha syomka jarayonlarida haqiqiy o'sha vrachlar bilan gaplashib o'tiramiz-da. Qarasiz, ularni ham o'zini hayoti bor-ku. Bizni bu narsalar chetda qolib ketadi ko'pincha. Shunga Mo'g'il opa o'zlari shunga ahamiyat berganlar-da. Har bittasini o'zini hayoti bor. Masalan, meni hayotimda o'sha meni qahramonimda boshida birinchi seriyada ayoli bo'ladi, chiroyli, chiroyli bitta farzandi bo'ladi. Birinchi seriyaning o'zida shu bir falokat sodir bo'ladi-da, ham ish jarayonida, ham o'zini hayotida katta-katta falokatlar sodir bo'ladi-da. Shuning ichida ishda ham, hayotda ham
bolani o'ziga tez yordam kerak-da. Demak, tez yordam deya nomlanishining ham o'ziga xos ma'nosi bor ekanda. Bosh qahramon ayol obrazimiz ham, masalan, Nargiza hozir ijro etayotgan obrazi ham uni o'ziga ham rosa ko'p yordam kerak. Tomoshabin menimcha ko'rib o'tirganda yig'lab ko'rsa kerak, chunki uni hayotda o'ziga shunchalik yordam kerakki, qanaqa qilib ular bardosh topadi boshqalarga yordam berishga. Ko'pincha ko'rib qolamiz, hozir endi yana hattoki qonunlar chiqdi, tez yordam xodimlariga qo'l ko'targanlar bo'ldi, rosa bilasiz, chaqiruvlarda urush janjallar bo'lgan bo'ldi. Shunaqalarga mana hozir qonunan qo'l ko'tarish mumkin emas bo'lagi deb qonun chiqarildi. Lekin bularni o'zini hayotdagi shuncha muammolari bilan yana u yerga borib, yana kimdandir so'kish eshitib, kalta yeb kelishi bu juda ham nohaqli deb bilaman. Serial ko'rgandan keyin menimcha tomoshabin bepisandlik bilan qaraydigan odamlar menimcha sal o'ylab qolishadi deb o'ylayman. Taqdimot arafasida turgan barcha milliy seriallarimizning har biri mehringizni qozonishiga umidvormiz. Ishoning, O'zbek telefilmining ijod mahsullarida xorijning ko'chirmasini, ma'naviyatimizga salbiy ta'sir ko'rsatadigan unsurlarni ko'rmaysiz. O'zimizga xos va mos milliylik mujassam. Kim suratga olish maydonida? Qaysi filmlar katta ekranlarga taqdim etilmoqda? Xullas, kinoga taalluqli bo'lgan barcha yangiliklar kino taqdimda. Bizni kuzatishda davom eting. Tez kunda yana ko'rishamiz.